Assalomu alaykum. Bugungi kunda O'zbekistonda koronavirus infeksiyasiga chalinish holatlari yana ko'paymoqda deb vahima ko'tarmoqchi emasman. Shundoq ham bu barchaga ma'lum. Bunday vaziyatda hukumat fuqarolarni himoya qilish uchun tezkor chora-tadbirlarni amalga oshirish kerak. Tezkor chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda, lekin bir-biriga zid va mantiqsiz harakatlar kishini o'ylantirmoqda. Bugun ana shu mantiqsizlik haqida so'z yuritmoqchimiz. Albatta, yoshlar festivali faqatgina Surxondaryo viloyatida emas, balki boshqa viloyatlarda ham davom etmoqda. Keyingi navbat 19-iyun sanasida Qo'qon shahrida hamda 20-iyun sanasida Farg'ona shahrida bo'lib o'tadi. Respublika maxsus komissiyasi qarori bilan 28-iyundan poytaxt Toshkent shahriga kirishda cheklovlar o'rnatildi. Butun respublika bo'ylab ham karantin choralari kuchaytirildi. Ammo jamoat transportidagi tirbandliklar va adog'i ko'rinmaydigan festival va tadbirlar davom ettirildi. Bir-biriga zid holatlar esa kishini ta'jubga soladi. Endi savol: restoranda yuqadigan koronavirus bayramda yuqmay qoladimi? So'nggi kunlarda O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holatlari ortib bormoqda. Kunlik kasallanish holatlari barqaror ravishda 500 atrofida bo'lib turibdi. Shu nuqtai nazardan Sog'liqni saqlash vazirligi taklifiga asosan Respublika maxsus komissiyasi qarori bilan joriy etilgan tartib va cheklovlarga qo'shimchalar kiritilgandi. Real vaziyatdan kelib chiqib qaraganda bu mantiqiy jihatdan to'g'ri albatta. Toshkent shahrida joylashgan yoshlik sport majmuasi yana Covid markazi sifatida qayta ochilgani esa vaziyat yanada jiddiyligini ko'rsatuvchi dalildir. Bu Davlat xavfsizlik xizmati tasarrufidagi yoshlik sport majmuasini vaqtinchalik shifoxonasi Covid markazi bugun mana soat 24:00 da 2-iyul kuni ochilish arafasida turibmiz. Kunning istalgan paytida tez tibbiy yordam xizmatiga murojaat qilsangiz, bo'sh mashinalar deyarli yo'qligini, ularning hammasini koronavirusga chalingan bemorlarni Zangotadagi markazga tashish bilan bandligini ta'kidlashadi. Xuddi shunday vaziyat og'irlashayotgan paytda amalga oshirilayotgan ba'zi holatlardan mantiq topishga sog'lom inson aql zakovati ojizlik qilsa kerak. Amalga kiritilgan cheklovlar va o'tkazilish to'xtamayotgan festival va tadbirlar, jamoat transportida karantin talablariga rioya etilmasligi bir qancha asosli e'tirozlarni yuzaga keltiradi. Respublika maxsus komissiyasi qaroriga ko'ra 23-iyun kuni yo'nalishli avtobus haydovchilari, konduktorlari va metro kuzatuvchilari niqobsiz bo'lgan shaxslarni transport vositasi saloniga chiqarmaslik majburiyatini olgan edi. Ayni paytda vaziyat shuni ko'rsatmoqdaki, jamoat transportidagi ijtimoiy masofa saqlashning deyarli iloji yo'q. Metroga tushayotgan yo'lovchilar faqat nazoratchi yonidan o'tayotgandagina niqob taqishmoqda. Vagonga kirgandan keyin ularning yarmidan ko'pi bu talablarga umuman rioya qilishmayapti va bu nazorat qilingani ham yo'q. Bundan tashqari, yo'nalishli avtobuslarda ham shunga o'xshash ssenariyni kuzatish mumkin. Kun davomida mingga yaqin odam bilan muloqotda bo'ladigan konduktorlarning o'zi doimiy niqob taqish talablariga rioya qilmayotgan paytda oddiy yo'lovchilardan yana nima kutish mumkin? Bir narsaga e'tibor qaratish juda muhim. Jamoat transporti infeksiya tarqalishi o'choqlaridan biri hisoblanadi. Bugungi kunda minglab kishilar ulardan kundalik hayotida foydalanishmoqda. Shu sabab maxsus komissiya qat'iy karantin talablariga rioya qilish bo'yicha talablar ham kiritdi. Lekin nima uchun bu faqat bir tomonlama bo'lmoqda? Transport vazirligi nega amaliy choralar ko'rmayapti? 23-iyundan beri ham talab yuqori bo'lgan yo'nalishlarda qo'shimcha avtobuslar tashkil etilmadi. Metro vagonlari va avtobus salonlaridagi tirbandlikni kamaytirish uchun belgilangan vaqt oralig'i qisqartirilmadi. Faqat niqob taqibgina infeksiyadan saqlanishning imkoni yo'qligi kundek ravshan-ku. Adog'i ko'rinmaydigan festival va tadbirlar 28-iyun karantin talablari kuchaytirilgan kun Alisher Navoiy nomidagi Davlat akademik katta teatri oldida Tahsin mukofotini topshirish marosimi bo'lib o'tdi.
Unda yuzlab odamlar, xususan hukumat a'zolari, diplomatik korpus vakillari, jurnalist va blogerlar ishtirok etishgan. Karantin qoidalariga rioya qilingan holda o'tkazilishi aytilgan mazkur tadbir haqida ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoroliklar va fotosuratlar shuni ko'rsatdiki, tadbir ishtirokchilarining aksariyati qat'iy talablarga rioya qilinmagani, ijtimoiy masofa saqlash faqatgina qog'ozda ekanligi ayon bo'ladi. 29-iyun kuni Yoshlar kuni arafasida Toshkent Botanika bog'ida 3-Renessans bunyodkorlari shiori ostida yoshlar va talabalar forumi bo'lib o'tdi. Minglab yoshlarni o'zida jamlagan ushbu tadbir tashkilotchilari tomonidan karantin cheklovlariga amal qilinishi bot-bot ta'kidlangan bo'lsa-da, afsuski bu holatni kuzatmadik. Aksariyat ishtirokchilar ijtimoiy masofa saqlash, niqob taqib yurish kabi elementar karantin talablariga ham rioya qilishmadi. 30-iyun kuni ham respublikaning turli hududlarida tadbir va festivallar tashkil etildi. Afsuski, tadbirlarda ham karantin talablari bajarilmadi. Yoshlar ishlari agentligi direktori Alisher Sadullayev iyun oyi oxirida Toshkentda o'tkazilgan yoshlar va talabalar forumi birinchi ish kunida bergan intervyusida tadbir qatnashchilari koronavirusga qarshi vaksinatsiya qilingani haqida aytgan edi. Ammo keyinchalik agentlik axborot xizmati emlashdan so'ng ayrim holatlarda inson organizmida tana harorat ko'tarilishini inobatga olib, vaksinatsiya jarayonlari o'tkazilmagani Alisher Sadullayevning javobi tushunmovchiliklarga olib kelganini bildirgan. Shuningdek, forumga uzoq hududlardan kelgan yoshlarga qulaylik yaratish maqsadida tadbirda ishtirok etadigan barcha ishtirokchilar bog'ga kirish eshiklari oldidagi katta maydonda tashkil etilgan bepul PCR testdan o'tkazilgani ta'kidlangan. Shu o'rinda qator savollar kelib chiqadi. Forumda minglab yoshlar ishtirok etdi. Ularni bir varakayiga testdan o'tkazish, undan ham muhimi bu testlarni sifatli tahlil qilgan holda qisqa muddat ichida javoblarni olish uchun yetarli laboratoriya xizmati tashkil qilinganmidi? Test topshirish uchun uning javobi chiqquncha hamda juda ko'pchilik to'planib turishi amalda karantin qoidalariga qanchalik muvofiq? Bu forum juda katta tadbir. Unga bir necha kun davomida tayyorlanilgan. Tayyorgarlik jarayoniga hech kim test topshirib kirmagan-ku. 1-iyul kuni poytaxtning Humo Arena ochiq maydonchasida 4000 dan ortiq tomoshabin ishtirokida musiqiy festival o'tkazildi. Festival tashkilotchilari odamlar bir joyga to'planishining oldini ola olmadi. Ijtimoiy tarmoqdagi video va fotosuratlarda ko'plab ishtirokchilar niqobsiz bo'lgani aks etgan. Mamlakatda epidemiologik vaziyat kundan kunga og'irlashayotgan ayni kunlarda bu kabi festivallar qonun va xalqning ustidan kulish bilan barobar emasmi? Shundoq ham odamlar issiq havoda majburiy niqob taqish qoidalariga amal qilmay qo'yishgan. Virusning eng ko'p yuqadigan holatlardan biri ham havo orqalidir. Niqob taqishning kamayishi virus yuqtirish xavfi ortishiga olib keladi. Qo'pol qilib aytganda, tartib intizomni yo'lga qo'yishning uddasidan chiqishmasa, odamlar hayotini xavfga qo'yishdan kim manfaatdor o'zi? Virus bilan kasallanish xavfi ortayotgani sababli oliy ta'lim muassasalari talabalari masofaviy ta'limga o'tkazilgandi. Ammo Chirchiq shahrida 14-16 may kunlari Toshkent viloyat hokimligi va O'zbekiston yoshlar agentligi 10 minglab odamlarni bir joyga to'plab, yoshlar festivali o'tkazdi. 21-25 may kunlari ochilish marosimida bosh vazir o'rinbosari Behzod Musayev, madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov va Toshkent shahri hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev kabi mas'ullar ishtirok etgan ko'plab insonlarni bir joyga to'plab karantin qoidalariga rioya qilinmagan 1 milliardlik festival. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahrida bo'lib o'tgan yoshlar festivali. Minglab odamlar ishtirokida Magic City'ning ochilishini kuzatdik. Bu yerda ma'no va mantiq qani? Shuningdek, 28-iyundan respublika bo'ylab ko'ngilochar obyektlar, restoran, tungi klublar, diskoteka, karaoke, bilyard zallari va kompyuter o'yinlari markazlari hamda umumiy ovqatlanish obyektlari, kafe, oshxona, choyxonalar ishlashiga soat ertalabki 8:00 dan soat 20:00 gacha ruxsat berilgandi. Ko'ngilochar va umumiy ovqatlanish obyektlarida tashrif buyuruvchilarga ushbu muassasalar umumiy sig'imining 50% dan qat'iy oshmagani holda xizmat ko'rsatish belgilangandi. Kunuz tomonidan o'tkazilgan kuzatuvlarga ko'ra, cheklovlar amaliyotga kiritilganiga bir necha kun bo'lgan bo'lishiga qaramay, ovqatlanish obyektlaridagi odamlar sig'imiga doir qoidalarga deyarli amal qilinmayapti. Shu yerda yana o'rinli savol tug'iladi. Minglab odamlarni to'plab tungacha konsert berilyapti. Ammo umumiy ovqatlanish obyektlarining ish vaqti soat 20:00 ga tugashi belgilangan. Vaziyatni inobatga olib, ko'ngilochar va ovqatlanish obyektlari ishlashida vaqt cheklovlari o'rnatilishini to'g'ri qabul qilsa bo'ladi, ammo nega bu masala faqat bir tomonlama qaralyapti?
Xulosa o'rnida aytish mumkinki, 30-iyun holatiga ko'ra O'zbekistonda 685.569 kishi vaksinaning 3-dozasini ham qabul qilgan. Bu umumiy aholining atigi 2% ni tashkil qiladi. Mamlakat aholisining 55% dan ortig'i to'liq emlangan Isroil kabi mamlakatlarda ham qat'iy karantin talablariga rioya qilinayotgan bir paytda O'zbekistonda amalga oshirilayotgan bir-biriga zid holatlar kishini ajablantiradi. Bir qarashda odam gavjum joylarda kasallik tarqalishi ko'payishiga shubha yo'q. Choralar ham shunga yarasha. Lekin odam eng ko'p to'planadigan bozorni ochib qo'yib, kichik do'kon bilan olishdan nima foyda? O'ylaymizki, bundan keyin virusga qarshi kurashda mantiqiy, puxta o'ylangan harakatlar amalga oshiriladi. O'zingizni ehtiyot qiling. Karantin qoidalariga rioya qiling. Siyosat, jamiyat, iqtisodiyot, sport, qiziqarli va tezkor yangiliklar Kunuz Telegram kanalida. Obuna bo'ling.